tuzalib ket. Rahmat. Nima bo'ldi dadasi? Mana diagnoz. Oligoksor. Nima degani? Bilmay qo'yaver, siqilib qolasan. Davolasa bo'ladimi? Ko'p pul ketar ekanda. Ha, davolaylik dadasi. Oligoksor. Oligo kam? Oksor. Xotin? Xotin kamlik qilyaptimi sizga? Oligoksor nima degani? Nima degani ekan? O'qidim-ku men. O'qimadim-ku, siqilib qolasan. Qani endi kasal bo'ldingiz? Kamlik sizga bitta xotin. Pochcha? Ha, tinchlikmi? Ha, bansada yuribsiz? Ha, Oliga oksor bo'lib qoldi. Yaqa davolash kerak uni, opa. Pochcha umrini oxirgacha Oliga oksor bo'lib yashaydi. Oxirgacha da qancha Oliga oksor bo'ladi? Shundaymi? Yo, davolasa bo'lar. Ha, davolasa bo'lar ekan-ku mana. Senga nima dedim men? Umrimni oxirigacha shu diagnozni olganim adam bo'laman.